Sizni qiziqtirayotgan va qiynayotgan barcha savollarga UzReport TV'ning faizli tong ko'rsatuvida har dushanba, chorshanba va juma kunlari jonli efirda moliyaviy savodxonlik loyihasida bank sohasidagi malakali mutaxassislar tomonidan javob olishingiz mumkin. Loyiha hamkorlari: O'zbekiston Respublikasi Markaziy banki, Ipak yo'li banki, Sanoat qurilish banki, Humo to'lov tizimi, Turon banki, Xalq banki. Yuqorida klipni ko'rdik, Ziyoddin, va bilasizmi, o'tgan safargi ko'rsatuvimizda mehmonga kelgan bank xodimi aynan mana shu haqda gapirgandilar. Kodni so'rab qo'ng'iroq qilishganda siz hattoki javob bermang, hattoki diktofonni ham shunchaki qizil tugmani bosib qo'ying. Xuddi shu narsani bizga Yorqin Xo'ja Umarov aynan o'zlarining musiqa kliplari orqali taqdim etdilar va azizlar, sizlarga mana shunday murojaatlar bilan qo'ng'iroq kelib tushsa, albatta siz ham mana shu qizil tugmachani bosib qo'yishni unutmang. Bu davr talabi, hozirgi davr talabi va nima deydi, bunday insonlar juda ham ko'payib ketyapti. Ehtiyotingizni o'zingiz qiling azizlar. Bizda esa moliyaviy savodxonlik loyihasi o'z ishini boshlaydi. Bugungi mehmonimiz Ipak yo'li bankining kreditlashtirish boshqarmasi boshlig'i Ravshan Yo'ldashev. Assalomu alaykum. Sizni studiyamizda ko'rib turganmiz. Bugün biz boya dastur avvalda aytib o'tdik, xalqaro energiyani tejash kuni ekan. Qarang, aynan bugungi mavzuimiz ham bu bilan bog'liq. Bilib keldingizmi yoki bu shunchaki tasodif? Bilib keldim. Radiodan eshitib keldim. Tushunarli. Yashil iqtisodiyot nima o'zi? Bu haqda yurtdoshlarimizga har holda qisqacha ma'lumot bersangiz, shundan kelib chiqib biz savollarni sizga taqdim etishga harakat qilamiz. Xo'p, green economy, yashil iqtisodiyot, bu ekologik risklarni kamaytirish, energiya manbalaridan, resurslaridan oqilona foydalanish, atrof muhitga zarar yetkazmasdan barqaror rivojlanishga qaratilgan iqtisodiyot tushuniladi. Asosiy направление yo'nalishlari bu quyosh energetikasi, shamol energetikasi, gidroenergetika, chiqindilarni qayta ishlash va boshqalar tushuniladi. Gidroenergetika bu endi asosan shu gidroelektr stansiyalar, suv bilan to'ppa to'g'ri gezni ishlatish, to'g'ri mana shu gezlarni ishlatish. Demak, kreditlash bo'limidan bizga bank xodimi kelganlarga qaraganda bu borada ham aynan mana shu bu ham biznesning bir turi hisoblanadi, to'g'rimi? Demak, yuridik shaxslar emas, jismoniy shaxslar ham mana shunday biznesni yo'lga qo'yishsa bo'ladi, to'g'rimi? Demak, va bu borada moliyalashtirish bo'yicha siz Ipak yo'li banki xodimlari yordam berishadi. Kreditlash yo'l yo'rig'ini bizga ko'rsatsangiz va qanday sa'y harakatlar amalga oshirilmoqda bu borada, aynan mana shu yo'nalishni, mana shu sohani rivojlantirishda bank tomonidan qanday ishlar amalga oshirilmoqda? To'g'ri aytasiz, aynan rivojlantirishda, chunki o'sha dastur boshidan beri aytayapman, bu biroz mendan uzoqroq mavzu ekan, biroz mendan uzoqroq mavzu ekan deyapman. Shuning uchun balki bu narsa bizda haqiqatan ham biz o'ylaganchalik, biz xohlaganchalik rivojlanmagandir. Bizga kerak bo'lgan kerakchalik desam qanchalik to'g'ri bo'ladi. Va shu borada menimcha kengroq ma'lumot bersangiz, teletomoshabinlarga ham aynan qiziq bo'lardi. Yashil moliya, green finance degan tushuncha bor. Bu ekologik loyihalarni amalga oshirish uchun investitsiyalar va boshqa instrumentlar tushuniladi. Jumladan bu yashil obligatsiyalar, imtiyozli kreditlashtirish, subsidiyalar tushuniladi. Mana shu Ipak yo'li banki 19 yildan beri bu направление ishlaydi, bu yo'nalishda ishlaydi. Mana bizga 19 yil sentyabr oyida Yevropa taraqqiyot tiklanish banki tarafidan GF doirasida 5 million dollar AQSh dollari ajratilgan. Biz uni 19-20-21 yilda to'liq o'zlashtirganmiz. Asosan shu issiqxonalarga, elektromobillarga, keyin energiyani tejovchi asbob-uskunalarga ajratganmiz. Elektromobil dediz, elektromobil olishga pulim yo'q. Demak, o'zim sizlardan kredit olib ishlab chiqarsam bo'ladimi? Bittasini o'zim haydab yurarsam. Jismoniy shaxs emas, yuridik shaxs bo'lsa, tadbirkorlik subyekti bo'lsa, ancha yillardan beri biznes plandan kelib, murojaat qilishingiz mumkin albatta. Demak, men mashina ishlab chiqarmoq, elektromobil ishlab chiqarmoqchi bo'lsam va yuridik shaxs bo'lsam, xarid qilmoqchi bo'lsam. Xarid qilmoqchi bo'lsam, o'zimizda siz ishlab chiqara olmaysiz, xarid qilasiz. Demak, xullas bugun men, ya'ni v teme rus tilida aytganda, ziyoda davom ettiring. Ishlab chiqara olmasak ham menga qiziqmasdim. Har xil yo'nalishlar bor, masalan, issiqxonalar, kapillar arashini tomchilatib sug'orish, elektromobillar,
qaf asbob uskunalar bor, energiyani tejash. Xullas har tomonlama tejash borasida. Da, biz bilamizki, yer yuzida masalan resurslar cheklangan, aholi kundan-kunga oshyapti. Mana hozir 7 milliarddan oshib bo'lsa, yaqin bir 20-30 yil ichida 9 milliarddan ham oshamiz. Lekin resurslar vaqtimaga tushyapti. Da, lekin resurslar kamayib boryapti. Neft, gaz kundan-kunga kamayib boryapti. O'shaning uchun butun dunyo, g'arb mamlakatlari, biz ham muqobil energiyaga o'tishimiz kerak. 19-yil mana qonun qabul qilingan, undan keyin 44-77 prezident qarori qabul qilingan yashil iqtisodiyotga o'tish haqida. Bizda mana 300 kun quyosh O'zbekistonda. O'shandan samarali foydalanishimiz kerak. 21-yilda masalan Navoiy viloyatida quyosh fotoelektrostansiyasi qurilgan. Buni Birlashgan Arablar Amirligi Masdar kompaniyasi tomonidan qilingan. Xudo xolasi yana bir 3 ta shunaqa stansiya quriladi. Samarqand, Kattaqo'rg'on, keyin Jizzax, G'allaorolik, Surxondaryo, Sharobod tumanlarida. Eng ana shu quyosh ko'proq tushadigan hududlar. O'lkalar to'ppa-to'g'ri. Endi bu mutaxassislar tomonidan aniqlangan hududlar, to'g'rimi? Shunaqa. Undan tashqari, masalan, biz endi xalq tili bilan aytganda, hali Bekobod shamoli deb qo'yadi, Qo'qonda shamoli deb qo'yadi. Shunaqa. Lekin endi aynan ana shu joylarga ana shu shamol generatorlari o'rnatilishi sust, masalan, o'rnatilmagan demoqchiman-da endi. Bitta shamol generatorini men ko'rganman, shu Chorvoqda ko'rganman, bo'ldi. Xuddi shu kompaniya, Masdar kompaniyasi 24-yilgacha Navoiy viloyatida bitta katta vetro ustanovka, o'sha stansiyasini qurib beradi. I undan keyin yana Qoraqalpog'istonda, Buxoroda yana shunaqa ishlar qilinadi. Aynan cho'l hududlarda shamol baribir kuchli bo'ladi, yalanglik, ochiq joy. Buni ishlatish kerak. U yerdan bundan foydalanish kerak haqiqatan. Qilinadi degan so'z o'zi juda keng qamrovli tushunchada bu. Yo, mana 24-yilgacha aniq bu kompaniya jo'l loyihasini olgan, ishlamoqda, 24-yilgacha tugatadi. Undan keyin yana planda Buxoro va Qoraqalpoq bor. Do'stlar, bu loyihalar kapital talab qiladigan loyihalar, arzon emas. Katta mablag' talab qiladi. Bittagina ustanovkada bir necha milliondan 20-30 milliongacha turadi. Dollar, AQSh dollarida. O'shaning bu juda katta loyihalar. Unga ancha pul talab qilinadi. Agar men ham mana shu birinchi raqamli boy bordiki kim edi? Hozir dunyo bo'yicha Elon Musk bo'lganimda O'zbekistonga faqat shunaqa generatorlar o'rnatib tashardim. Agar men boy bo'lganimda deb mana aytib ketsam, faqat shopping qilardim. Bu aniq. Bu albatta hazil. Aqlim kirgan deydi. Shopagolik deydi mana. Shopagolik chali emas, hazil qildim deysiz. Mana ham shopping yaxshi ko'raman. Ana. Ziyodini ham yaxshi ko'radi, voy o'zimizdan ekansiz. Qarang, men bitta narsaga qoyil qoldim. Ana shu Shahrisabzga xizmat safariga borganimda u yerda ana shu issiqxonasi bor ekan. Ana shu bir xonadonga kirdim, u yerda vaqtinchalik turishga va u yerda ana shu issiqxonasini ko'zdan kechirganimda maxsus ana shu quyosh paneldan. Yo'q, quyosh paneli emas. Aynan chiqindidan foydalangan ular. Hayvonlarning chiqindisini bir joyga to'plagan va u yerda o'zidan issiqlik chiqarar ekan. Qarang, bu ham bir ekonomik energiya tejash degandek, gaz yoqmaydi, ko'mir yoqmaydi yoki boshqa qilmaydi. Ana shu narsa chiqindi bir joyga yig'ib qo'yar ekan va undan issiqlik chiqarar ekan. O'zidan issiqlik chiqarib turar ekan, shuni haroratida teplitsaga hech qanaqa issiq anaqa gaz, boshqa narsa yoqmas ekan. Shu bilan isitar ekan, shu bilan ana shu qishdan chiqadi dedi. Ular ko'kat yetishtirar ekan, ana shu ukrop, kashnuch degan narsalarni yetishtirib, bozorga olib chiqar ekan. Bu bilan deydi, umuman sovuq urmaydi deydi. Ana shu tip issiqxona ichida biz hech qanaqa boshqa resurslardan foydalanmaymiz. Bu juda ham istiqbolli yo'nalish. Gollandiyada, Daniya, Shvetsiyada juda ham ko'p ishlatishadi. Shu narsani 80-90%gacha qayta perevodka qilib biogaz chiqaradi. Ha, biogaz ishlab chiqarishini ham men guvohi bo'ldim. Adashmasam, Andijonda qaysidir ferma xo'jaligiga o'rnatilgan ekan va u yerdan ana shu maxsus ishlov berilar ekan, yig'ilar ekan, ham mana shu chiqindilar, hayvonlar chiqindisi va u yerda ana shu o'zidan o'zi gaz chiqarar ekan va u gazdan ular foydalanishar ekan. Aynan mana shu fermani nimadir qilishda foydalanar ekan, juda ham katta zavodlar sotadi ham undir. Bunaqa narsa ham bizda emas, Yevropada ham sotadi ham o'zidan ortgan qismini. O'rtoqlar. Bilmaymiz-da, juda biz faqat yerga sochamiz.
Bunda unumli foydalanish kerak albatta. Ana shu hayvon chiqindilaridan ham. Endi elektromobillarga yana qaytsak. Qarang, elektromobil olish uchun, misol uchun, aynan kredit, avtokredit olinmaydi, tushunishim bo'yicha, to'g'rimi? Elektromobilga demak, boshqacha ko'rinishdagi kredit olinadi. Bu yo'lga qo'yildimi bizda? Biz hozirda bitta yangi liniya kutamiz, xolisi yashil iqtisodiyotga mo'ljallangan. O'sha liniya doirasida elektromobilga ham ajratamiz. Yuridik shaxs bo'lishi kerak. Biznesman shu yashil iqtisodiyot направлениясында bo'lishi kerak. Menga tegishli joyi yo'q. Boshqa o'zgartirasiz. Hali uzun quloq gap so'zlarga qaraganda O'zbekistonda elektromobil ishlab chiqarishni boshlashgan degan gap so'zlarni eshitganman. Bu haqiqatga yaqinmi yoki bu hali shunchaki mishmishmi? Men ham eshitganim shu internetda yoki gazetalardan o'qidim. Men ham o'qidim. Aniq ma'lumotga ega emasman. Menimcha UzAvto bilan qanaqadir hamkorlikda nimadir loyiha qilishmoqchi. Hozirda menimcha ishlab chiqarilmayapti. Menda yana bir savolim bor edi. Bilmayman bu qanchalik qanchalik siz bunga javob bera olasiz. Bilasizmi, aytishyaptiki, endi men ham uni internetlarda o'qidim albatta. Saytlarda elektromobil nurlanish kuchiga ega deyishdi. Juda ham insonlar bundan nurlanarmish. Qanchalik bu to'g'ri? Birinchi eshitishim. Bular hozir endi men moliyalashtirish bo'yicha kelganman. Yo'q, endi baribir ishlar kerak. Eshitmaganman. Ma'lumki. Nimadan o'tdi? Bitta batareyasi bor, litium bo'ldi, nimadan? Ya, u darajada. Agar chuqur o'ylaydigan bo'lsak, bu haqiqat emas, haqiqatga yaqin emas. Endi men ayol kishi elektromobilni ola olmaganlar, bo'xonasi gap-so'zlar chiqaradi. iPhone yangi chiqadi, bo'lmapti. Uncha emasaka o'xshamapti deb qo'yilki, ham oladi baribir shuni. Hozirda bilsangiz, любой texnika, xohlagan texnika, masalan, telefonmi, kompyuter, laptop, hammasida nurlanish bor. Albatta. Agar yopinib bekinib o'tirmasangiz, hamma texnikani yig'ishtirib qo'yish kerak edi. G'orda qarab o'tirib, qora pardalar tutib uyga derazalarga. Lekin men birinchi ishim. O'zim ham shu boshida televideniyaga ishga kelganimda uyimdagilar, "Voy qizim, nurlanish kuchli, voy qatti nurlanish yo'q, hozir yashashimiz qadamimiz nurlanish yo'q" deb. Shu tuzdi qancha texnika. O'sha, mana qara, nechta kamera, nechta. Agar kengal taklif qilsanglar, men izlanish qilib javobini olib kelaman. Bo'ldi, sizga keyingi ko'rsatuvgacha muhlat. Vazifa. Vazifa. Biz albatta siz bilan suhbatda kerakli ma'lumotlarni oldik. Umid qilamiz, tomoshabinlarimizga ham ushbu ma'lumotlar qiziqarli va kerakli bo'ladi. Sizga esa eng muhimi bizni yangi liniya kutayotgan ekan, ya'ni elektromobillarni kreditga olish imkoniyati oldi. Birinchi kelasiz menimcha. Men naqdga olay, keyin shu kreditga olishini. Naqd masalaligi. Lekin mayli, yaxshi niyat, yarim mol deyishadi. Sizni ko'rib turganimizdan juda ham xursandmiz va o'ylaymizki, keyingi ko'rsatuvlarimizda ham studiyamizga aynan qiziqarli mavzularni ko'tarib kelasiz va teletomoshabinlarga ham u aynan juda mavzu bo'yicha kerakli va qiziqarli bo'ladi. Bizda esa doimgidek mana shu loyiha so'ng reklama. Deyarli barchamiz kundalik xaridlarni amalga oshiramiz. Biroq siz navbatda kutish, kassir pulingizni sanab olgunga qadar qancha vaqt sarflashingizni hech o'ylab ko'rganmisiz? Humo kontaktsiz to'lov kartalari bilan siz bu haqda endi o'ylashingiz kerak bo'lmaydi. Birgina harakat orqali to'lovni amalga oshiring va vaqtingizni tejang. Humo milliy to'lov tizimi. Turon bankning avtokrediti bilan siz Sparkdan Kia va Volkswagengacha xarid qilishingiz mumkin. Batafsil ma'lumot bilan bank rasmiy sayti yoki 1220 qisqa raqam orqali tanishishingiz mumkin. Oylikcha qarz olishdan charchadingizmi? Endi buning zarurati yo'q. Sanoat qurilish bankdan foydali kredit kartasini qo'lga kiriting va qulaylikni his eting. 4 yilga 50 million so'mgacha ajratiladi. 40 kun ichida yoki har oyning 10-chi sanasigacha ishlatilgan kreditni qaytarsangiz, kreditdan qayta-qayta foizsiz foydalanishingiz mumkin. O'z sanoat qurilish bank zarur xarajatlarga doim pullar tayyor. Ipak yo'li bankdan onlayn mikroqarz tasdiqlash atigi 2 daqiqa vaqtingizni oladi va uning afzalliklari barchaga ma'qul keladi. Miqdori 500 mingdan 30 million so'mgacha. Foiz stavkasi kuniga 0.10%. Muddati 12 oygacha. O'z hayotingizni Ipak yo'li banki bilan yanada osonlashtiring. Xalq banki to'lov shartnoma asosida o'qiydigan barcha kurs talabalari uchun ta'lim krediti taklif etadi.
Kredit talabi xotin-qizlar uchun foizsiz, talabi yigitlarga esa yillik 14% stavkada ajratiladi. Kredit bo'yicha asosiy qarz rasmiy o'qish davri tugagandan so'ng 7 yil davomida bo'lib to'lanadi.